shu aslida yana yani, bitta nifoq sifati shuni bilib olaylik inson odamlarni oldida tilini uchida xudoyjo'y bo'lib olishligi ha halloh subhanalloh halti gapni birida ye astag'firulloh azubillah avuzbillah deverish lekin o'tirib bir xilvatida yuz marta istig'ro aytganligini bilmaydi odamlarni oldida avzuzbillah auzbillah lala o'tirsa tursa ana shunaqa gap <laughs> xilvatida qachon subhanalloh behamdi edib yuz marta aytganini eslolmaydi hasan basir ana shuni aytganlar inson ommani oldiga chiqib olib o'zini yomonlab e biz notavonlar olloh kechirsin bizni deb mana shunaqa o'zini yomonlayverishligi like, bu inson aslida o'zini maqtashi va bu riyokorligidan deganlar ya'ni munofiqlik munofiqlikshu inson istig'forni avubilla nazubillani olloh bilan o'zini o'rtasida qiladi hammani oldiga chiqib olib har ikkta gapni birda ana shunaqa deyavermaydi o'rnida aytiladi bu odamlarni ana shunaqa deb bizga istig'fo ayting azuzbillah avzuzbilla qilaverishligini alloh aytyaptikip ular tili bilangina aytadi deyapti qalbida bo'lmagan narsani mana shu mashallohlar faqat tilda qalbda yo'q alomati nima edi buni deyapmiz qalbda borligini xilvatda shu qilasinshuishlarni jilvatizdan ko'ra ko'proq bo'ladi hilvatizda jilvat degani tashqaridagidan de odamlarni de, oldidagidan de degani ana shunda siz mo'minsiz sizga ochiq mana oynadek bir o'zingizni o'zinizga ko'rsatadigan mana shu bitta misol kundaligingizni qarang jilvatizda subhanalloh manshaalhi hilvatizdan ko'proq bo'lsa mana shu oyatda nasiba bor sizgaqalbida yo'q narsani ya'ni xilvatida tilida hamma yoqdi aytib beradi astag'fulloh astag'fulloh allohu akbar mana shunaqa aksi bo'lsa agar odamlarni oldidagi astag'furlloh subhanallohizdan qalbizdagi ya'ni hilvatizdagi astag'firulloh subhanallohiz ko'proq bo'lsa mana bu sizni qalbingizda tilizdagidan ko'ra ko'proq va xilvatingizda oshkorangizdan ko'ra ko'proq egani